Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yarmanov TV kanalimiz obunachilari va YouTube kuzatuvchilari. Sizlar bilan Yarmanov Shahboz. Bugungi videomizda yangi, ya'ni koronavirusning Britancha shtammi kasalligi haqida gaplashamiz. Bu kasallik sabablari qanaqa? Hozirgi kunda yangi kasallik O'zbekistonda koronavirusning yangi shtampi aniqlandi. Bu kasallik qanaqa kasallik? Qanday rivojlanadi? Sabablari qanday? Davolash usullari qanday? Bu haqida sizlar bilan gaplashamiz. Qani video davomida kuzatib boring, videoni oxirigacha ko'ring, kommentariyaga o'z fikringizni qoldiring. Yangi koronavirus Britancha shtampi bu yosh bolalarda ya'ni uchramoqda. Yosh bolalarda ya'ni bu ichki tishi, bosh og'rishi, isitma, holsizlik va yana bosh og'rishi kuzatilmoqda. Yana bir nechta sabablari bor. Endi mutaxassislarimiz yana xabar berishadi. O'zingizni ehtiyot qiling. Ko'chalarda yurganda maska taqishga e'tiborliroq bo'ling. Hozirgi kunda xalqimiz maska taqmaslikka o'tib ketishdi, lekin unaqa qilmang. Antiseptiklarni ham ishlatmay qo'ydik. O'zingizni ehtiyot qiling. Yana ma'lumotlar bo'lsa, video davomida va kanalda qo'yib boramiz. Sog'lig'ingizni asrang, o'zingizni ehtiyot qiling. Sizlar bilan Yarmanov Shahboz. Kommentariy o'z fikringizni qoldiring. Video yoqqan bo'lsa like, salomat bo'ling.